Salom mening qadrli obunachilarim va nihoyat sizlarni yangi videorolikda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi videorolikda do'stlar men sizlarga qanday qilib AliExpress internet do'kondan narsa zakaz qilishni o'rgataman. Bu AliExpress internet do'kon haqida bilmaydiganlarga qisqacha ma'lumot berib o'tkazsam, bu AliExpress butun dunyo bo'yicha eng mashhur bo'lgan onlayn do'konlardan biri bo'lib, ya'ni bu saytda xitoyliklar o'z tovarlarini butun dunyo bo'ylab yetkazib berishadi. Ya'ni bu saytdan shaxsan men ham o'zim ham narsa zakaz qilib ko'rganman. Juda ham ko'p narsalar zakaz qilganman. Desam ham bo'ladi. Masalan, mana shu mikrofonimni ham shu saytdan AliExpress do'kondan zakaz qilganman, ya'ni 70 dollarga zakaz qilganman. Bu saytga kiradigan bo'lsangiz, juda ham ajoyib noodatiy tovarlarni topishingiz mumkin, ya'ni bu yerda elektrotexnikalar, kiyim-kechaklar, uy buyumlari, uy jihozlari va xuddi shunga o'xshash ajoyib tovarlarni topishingiz mumkin. Bu yerda albatta barcha o'ziga yoqadigan tovarlarni topadi agar kiradigan bo'lsangiz. Xo'sh, bu saytdan qanday qilib narsa zakaz qilishni, qanday qilib O'zbekistondan turib Xitoydan narsa zakaz qilishni men sizlarga mana shu video rolik davomida o'rgatib ko'rsatib beraman do'stlar. Ya'ni bu saytdan 0 dan boshlab turib ro'yxatdan o'tib, qanday qilib mahsulot tanlash va unga qanday qilib to'lov qilish, shu narsalarni barchasini 0 dan boshlab sizlarga ham o'rgatib ko'rsataman do'stlar. Albatta do'stlar, video sizlarga qiziq bo'lsa, like va podpeska tugmalarini bosib qo'yishni unutmang va men esa video rolikni boshladim do'stlar. Videoni boshlashdan oldin do'stlar sizlarga Billionaire kanalini tavsiya etmoqchiman. Bu kanalda o'yinlarga qiziquvchilar uchun turli ajoyib videolar, let's playlar, eng mashhur top o'yinlar 5 taligi kabi mavzulardagi qiziqarli videolar chiqaradilar. Kanal ma'zo doimgidek video opisaniyasida bo'ladi. Albatta kanallarga o'tib, obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Xo'sh do'stlar, men hozir bu videoni montaj qilmoqdaman va sizlarga kichkina bir narsani aytib o'tkazmasam bo'lmaydi. Kompyuterimda ekranni zaps qilish davomida kichkinagina muammo ketgan. Mikrofonimda ozgina xatolik bo'lib, sizlarga ovoz g'alatiroq eshitilishi mumkin. Shuning uchun bu narsaga uncha e'tibor bermaysizlar. Keyingi videolarda bu muammoni hal etaman va qaytib bunday muammo bo'lmaydi do'stlar. Xo'sh do'stlar, bu AliExpress saytidan qanday zakaz qilishni men hozir sizlarga kompyuterimiz orqali ko'rsatib beraman. Mabodo kompyuter yo'q bo'ladiganlar bo'lsa, telefon orqali ko'rsatib bering shuni deydiganlar bo'lsa, albatta kommentariyga yozib qoldiring. Men bu saytdan zakaz qilishni telefondagisini ham albatta video qilib chiqaraman. Hozircha do'stlar, men bu saytdan qanday qilib kompyuterimiz orqali zakaz qilishni ko'rsatib beraman do'stlar. Xo'sh, birinchi bo'lib biz kompyuterimizdagi xohlagan brauzerimizga kiramiz do'stlar. Men hozir Opera brauzeridan kiraman bu saytga. Xo'sh, bu saytimizning nomi aliexpress.com deb nomlanadi. Saytga kirishingizdan oldin mana shu so'zlarga albatta e'tibor berib qo'ying. Agar birorta so'zlarni noto'g'ri yozadigan bo'lsangiz, boshqa saytga o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun xuddi mana shunday tarzda bexato yozing sayt nomini. Xo'sh, bu sayt mazmunini har ehtimolga qarshi videoni opisaniyasida ham qoldiraman. O'sha yerdan o'tib kirasiz. Xo'sh, bu saytga kirganingizdan so'ng mana bosh interfeysini ham tanishishingiz mumkin. Bu yerda mana mahsulotlar chiqib keladi o'zi, boshida bosh sahifasida. Birinchi bo'lib bu saytdan biz ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, men bu saytdan birinchi bo'lib ro'yxatdan o'tishim uchun mana bu yerdan moy profil degan joyga bosamiz. Agar mabodo sizda bu sayt ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdan o'zgartirib olasiz tilini. Xo'sh, bu saytdan ro'yxatdan o'tish uchun mana bu yerdagi moy profil degan joyini bosamiz va bu yerdan mana bu registratsiya so'zini bosamiz. Shundan so'ng biz bu yerga o'zimizni elektron pochtamizni va parolimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'zimizga parol yaratamiz saytga kirishimiz uchun. Birinchi bo'lib biz bu yerga Gmail pochtamizni kiritamiz. Agar mabodo siz pochta manzil ochishni bilmasangiz, bu haqida ham video tayyorlaganman oldin kanalimda. Mana bu videoni o'ng burchagida chiqin yoki videoni opisaniyasiga qoldirib qo'yaman. Qanday qilib pochta ochishni uni ham alohida o'rganib olishingiz mumkin. Xo'sh, bu yerda men o'zimni pochta manzilim bor, shu yerga o'zimnikini kiritaman. Xo'sh, bu yerda mana o'zimni pochta manzilimni kiritdim. Endi bu yerga biz o'zimizni parolimizni o'ylab topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda 6 ta belgidan 20 ta belgigacha bo'lgan parol o'ylab topamiz. Va bu yerda katta harflar va raqamlar qatnashgan bo'lishi kerak bu parolingizda. Xo'sh, bu yerga men o'zimni parolimni o'ylab topaman. Siz ham o'zingizga xohlagan parolingizni, o'zingizda esda qolarli parolni o'ylab topib, shu yerga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Keyinchalik saytga kirishingizda shu login parol bo'ladi do'stlar. Va parolingizni kiritganingizdan so'ng bu yerdan zaregistrirovat tugmasini bosamiz. Va mana do'stlar, biz saytdan ro'yxatdan o'tib bo'ldik.
Endi qiladigan ishimiz, biz mana bu yerdan, mana bu joyga bosamiz. Va bu yerdan biz o'zimizni, davlatimizni va valyutamizni aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerga dastavka degan joyga biz o'zimizni, hozirgi turgan joyimizni kiritamiz, ya'ni pochta jo'natilganda, ya'ni mana shu davlatga jo'natiladi. Shuning uchun biz hozirgi turgan davlatimizni ko'rsatamiz bu joyga va valyuta degan joyga siz o'zingizga qulay bo'lgan valyutani tanlashingiz mumkin. Bu yerda hamma davlatda valyutalar bor, o'zingizga kerakligini tanlaysiz. Men bu yerda rubl qoldiraman, chunki menga rublda qulayroq bo'ladi. Va shundan so'ng bu yerda davlatni va valyutani tanlaganingizdan so'ng sahnani bosamiz. Bu yerda barcha tovarlarni bizga rublda ko'rsatib beradi. Agar siz dollarni tanlaydigan bo'lsangiz, dollarda ko'rsatadi. Xo'sh, bu yerda barchasini rublda ko'rsatyapti narxlarni. Va shundan so'ng biz keyingi qiladigan ishimiz, biz o'zimizni manzilimizni kiritishimiz kerak bo'ladi, ya'ni dastavka adresimizni. Biz bu yerda mana bu moy profil degan joyga bosamiz, mana bu joydan yoki mana bu yerdan moy profilda bosamiz. Profilingizga kirganingizdan so'ng mana bu chap tomonda adres dastavka degan joy bor. Bu joyga bir marta bosamiz. Xo'sh, bu joy bizni eng muhim joyimiz hisoblanadi do'stlar. Bu yerga biz o'zimizni yashab turgan manzilimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Bu narsa juda ham muhim do'stlar, ya'ni pochtamiz yetib kelishida. Xo'sh, bu yerga o'zimizni barcha manzillarimizni o'zbek tilida kiritamiz. Bemalol o'zbek tilida yozishingiz mumkin, chunki bu ko'rsatgan manzillaringizni biz bu yerga O'zbekistonga yetib kelgandan so'ng pochtadagilar sizni topib olishlari uchun kerak bo'ladi. Shuning uchun o'zbek tilida yozsangiz bo'laveradi. Xo'sh, bu yerga biz polichatel degan joyga o'zimizni ism familiyamizni yozamiz. Bu yerga Ahmedov Jasurbek deb men o'zimni ismimni yozaman, ism familiyamni. Shundan so'ng bu yerga telefon nomeringizni kiritishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerga albatta ishlab turgan o'zingizni telefon nomeringizni kiriting, chunki sizni pochtangiz O'zbekistonga yetib kelganidan so'ng shu nomerga telefon qilishadi va sizga aloqaga chiqishib, o'zingizni pochtangizni o'zingizga topshirishadi. Shuning uchun bu yerga albatta o'zingizni ishlab turgan nomeringizni kiritishingiz kerak. Xo'sh, bu yerga men hozir nomer kiritaman. Misol tarzida siz ham o'zingizni telefon nomeringizni kiritasiz. Kodini va bu yerga qolgan raqamini kiritasiz. Adres, ya'ni bu yerga ko'chamizni nomini kiritamiz, ya'ni mahallamizni nomi. Bu yerga nomini kiritamiz. Ibragimov ko'cha, bu o'zimizni mahallamizni nomi. Siz ham o'zingiznikini kiritasiz bu joyga. Keyingisi mana bu dom, kvartira deb qo'ygan joyga biz uyimizni raqamini kiritishimiz kerak. Ya'ni biz nechinchi xonadonda tursak, ya'ni mahalla yoki etajda yoki kvartirada bo'ladigan bo'lsangiz, nechinchi xonadonda turgan raqamingizni ko'rsatasiz. Ya'ni bizning uyimiz 9-chi uy hisoblanadi, ya'ni 9-chi xonadon. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Bu yerda O'zbekiston qoladi. Va shundan so'ng biz o'zimizni shahrimizni kiritamiz, ya'ni bu yerdan O'zbekiston ichidagi 12 viloyatdan o'zingizni viloyatingizni kiritasiz. Bu yerga men Namanganni kiritaman. Keyingi bo'sh joyga esa bu yerda o'zimizni tumanimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Namanganni qaysi tumandansiz? Bu yerga men Chortoq deb yozaman. Agar siz Toshkentdan bo'ladigan bo'lsangiz, Toshkentning Olmaliq tumani deb bu yerga Chortoqning o'rniga Olmaliq deb yozishingiz mumkin. Ya'ni o'zingiz turgan manzil. Endi keyingisi bu yerda pochta indeksini kiritishimiz kerak. Eng muhim narsalardan biri. Agar sizda mabodo mana bu tarafdagilardan mabodo qaysi biridir noto'g'ri ketib qoladigan bo'lsa, sizda mana bu pochta indeks orqali aniqlashtirib olishlari mumkin. Ya'ni qolgan ma'lumotni noto'g'ri bo'lsa, mana shu pochta indeks orqali sizni aniq manzilingizni topishadi. Shuning uchun pochta indeksda adashmasligingiz kerak do'stlar. Xo'sh, pochta indeksini qanday bilsa bo'ladi do'stlar? Pochta indeksini hamma ham bilavermasa kerak. Mabodo agar bilmaydigan bo'lsangiz, sizga ikkita usulni o'rgataman qanday qilib pochta indeksingizni bilishingiz uchun. Xo'sh, birinchisi, mana bu sayt sizga kerak bo'ladi, ya'ni O'zbekistonning pochta.uz sayti. Bu sayt, mana shu sayt manzilini men hozir videoni opisaniyasida, mana shu videoni opisaniyasida qoldiraman, videoni pastida. Mana shu saytga o'tasiz. Bu yerga o'tganingizdan so'ng sizga o'zingizni pochta indeksingizni qidirish uchun mana shu joyga, sahifaga o'tasiz. Xo'sh, bu yerga region degan joyga o'zingizni regioningizni tanlaysiz. Bu yerga men Namanganni tanlayman. Gorod. Gorodga esa Namanganni qaysi rayonidansiz?
o'sha rayonni kiritasiz. Xo'sh, men bu yerda chortoqni tanlayman. Rayon. Keyingisi, undan keyingisi mana bu yana joyni tanlaysiz. Bu yerda o'zingizda turar joyingizga bog'liq, buni o'zingiz bilsangiz kerak. Xo'sh, shundan so'ng poiskda bosadigan bo'lsangiz, bu yerda sizni o'zingizga yaqin atrofdagi pochta indeksini ko'rsatib beradi, ya'ni pochta xizmatini. Xo'sh, bu yerda mana bu pochtaviy indeks degan joydagi mana shu nomer sizni pochta indeks manzilingiz hisoblanadi, ya'ni pochta indeks raqami. Mana shu raqam sizni manzilingizni aniqlab berishda kerak bo'ladi do'stlar. Bu birinchi usuli do'stlar. Ya'ni mana shu saytni manzilini meni video opisaniyasida qoldiraman, aytib o'tganimdek, shu yerdan o'zingizni pochta manzilingizni bilib olasiz, ya'ni pochta indeksini. Ikkinchi usuli do'stlar. Buning uchun do'stlar, siz o'zingizni tanishlaringiz yoki yaqin kishilaringizdan so'rasangiz, o'zingizni yaqin atrofidagi pochta rayoningiz bo'lishi kerak. Albatta, barcha O'zbekistonda barcha tumanida o'zingizga yaqin bo'lgan pochta rayonlari, ya'ni pochta xizmatlari mavjud. O'sha joyga borib, o'zingizni pochta indeks raqamini so'rab kelishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha joyga borib, bizni pochta indeks manzilini bilib bering deydigan bo'lsangiz, ular sizga mana shu raqamni aytishadi. Shu raqamni bilganingizdan so'ng, mana sizni pochta indeksingizdan mana shu joyga kiritasiz do'stlar. Xo'sh, meniki bu yerda 161.00 hisoblanadi. Siz ham mana shunday tarzda o'zingizni pochta indeksingizni bilganingizdan so'ng mana shu joyga kiritasiz. Va shundan so'ng mana bu yerga galochka belgisini qo'yamiz, ustanovit pa umolchani degan joyga va sahrani deb bosamiz. Va shundan so'ng mana bizni manzilimiz sahrani bo'ldi. Endi do'stlar, biz bemalol endi narsa zakaz qilishga o'tsak ham bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan biz bosh sahifasiga qaytamiz bu saytni va buni ko'rishingiz mumkin. Turli xil mahsulotlar o'zi chiqib kelishni boshlaydi. Xo'sh, bu yerdan o'zingizga kerakli yoqadigan tovarni topasiz yoki mana bu yerdan kategoriyalari mavjud. Bu yerda mana jenski kiyimlar, mujiski telefonlar, kompyuter jihozlari, elektronika va yana qolgan turdagi mahsulotlarni shu yerdan kategoriyalardan o'zingizga qidirib topishingiz mumkin. Agar mabodo siz ma'lum bir narsani qidirayotgan bo'lsangiz, mana bu tepadagi poiskka qidirib topishingiz mumkin. Bu yerga masalan yozamiz: telefon uchun chexol istayapman. Xo'sh, bu yerda men chexolda yozaman. Phone case, ya'ni inglizchasiga mana shunday deb ataladi. Va bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, ko'pgina telefonlarni chexollari chiqadi. Bu yerda bir xil bo'lgan tovarlar juda ham ko'p, lekin narxlarda ozgina farq qiladi do'stlar. Yaxshilab qidiradigan bo'lsangiz, arzonroq bo'lgan mahsulotni topishingiz mumkin, o'zingiz qidirgan mahsulotni. Xo'sh, bu yerdan biz ko'p qidirib o'tirmay, shu yerdan xohlaganimizga tanlab kiraman hozir men. Xo'sh, bu yerda mana iPhone da chiqqali ekan, mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda tovarni rasmini ko'rsatib qo'ygan, bu yerda ko'rishingiz mumkin tanishib chiqib. Xo'sh, bu yerdan siz zakaz qilishingizdan oldin bir nechta muhim jihatlarga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi, chunki bu sotuvchilarni hammasi ham 100% ishonchli emas. Yana ozgina ba'zi birlari ishonchsiz chiqib qolishi ham mumkin. Shuning uchun ishonchli tovarni topish uchun sizlarga bir nechta muhim jihatlarni sanab o'taman do'stlar. Albatta, bu tovarga kirganingizdan so'ng mana bu yerdagi yulduzchasiga e'tibor bering, ya'ni bu yerda 3ta, 4ta va 5ta bo'lgan yulduzcha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kamida 3ta yulduzchadan baland bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi sotuvchi bo'ladi. Va buni yonidagi albatta zakazlarga ham e'tibor bering. Bu yerda masalan mana shu chexolni 1900 ta odam zakaz qilgan ekan, bu demak bemalol ishonsak bo'ladi do'stlar. Va bu yerda aytib degan joy bor. Agar bu tovarni jivoy holatida ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana shu saytdan haqiqiy sotib olgan odamlar bu haqida o'zlarini fikrlarini va rasmlarini joylab qo'yishgan, ya'ni mana shu chexol haqida. Va bu yerda mana tanishib chiqasiz. Agar bu yerda aktivlari ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu yanada ishonchli bo'ladi. Agar aktivlari umuman yo'q bo'ladigan bo'lsa va mana bu yerdagi zakaz qilganlar soni juda ham kam bo'ladigan bo'lsa, masalan 1ta, 2ta bo'ladigan bo'lsa, bu unchalik ishonchli sotuvchi bo'lmaydi do'stlar. Iloji boricha mana shu zakaz qilganlar soniga va mana bu yulduzchasiga va aktivlarga e'tibor bering do'stlar. Xo'sh, endi bu ishonchli xaridorni topganingizdan so'ng, bu yerdan endi o'zimizga kerakli turni tanlaymiz. Bu yerda chexolni har xil turlari bor. Bu yerda turlari mana bu yerda tanlashingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan biz iPhone 8, iPhone 7, mana iPhone turli xil modellariga mos bo'lgan chexollari bor ekan bu sotuvchida.
yo'ldan biz iPhone 7 ga tanlaymiz masalan yoki iPhone X ga. Va bu yerdan svetda 2 xil ekan, bu yerda qora va oq rangi bor ekan. Bu yerdan biz qora rangini tanlaymiz. Va shundan so'ng mana bu yerda dastavkasiga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda dastavka turibdi. Bu yerda dastavkasi 79 rubl ekan. Bu yerdan biz mana bu dastavka degan joyga albatta e'tibor berishingiz kerak. Xo'sh, bu yerda dastavkaga kiradigan bo'lsangiz, mana bu yerda bir nechta turdagi dastavkalari mavjud va bu yerda narxlar ham alohida ko'rsatib qo'yilgan. Ya'ni bu yerda eng qimmati mana bu 5000 pachti 6000 rubl ekan. Eng qimmat dastavkasi va 5 kundan 10 kungacha bo'lgan muhlatda sizga buni yetkazib beradi. Bu juda ham qimmatga tushib ketadi do'stlar. Yaxshisi bu yerdan eng tepasidagini tanlashingizni maslahat beraman. Chunki eng tepasidagi eng arzoni hisoblanadi do'stlar. Bu yerda ba'zi bir tovarlarda besplatnisi ham chiqadi do'stlar, ba'zi birlarda pulligi ham bo'ladi. Bu yerda mana 30-50 kun davomida sizni mahsulotingizni yetkazib berishadi, ya'ni 1 oy, 2 oy davomida. Chunki bu yerda eng arzoni mana shunday bo'ladi do'stlar. Agar qimmatini olaman deydigan bo'lsangiz, qimmatini tanlamoqchi bo'lsangiz, tez kunda yetkazib keladi, lekin pullar qimmatga tushib ketadi do'stlar. Shuning uchun bu yerdan eng birinchisini tanlaymiz. Va Premiere tugmasini bosamiz. Va bu yerdan o'zingizga kerakli modelini va rangini tanlaganingizdan so'ng va albatta dastavkasini tanlab olganingizdan so'ng Copy tugmasini bosamiz. Mana bu Copy sechasini. Va bu yerda mana birinchisida adres dastavka degan joyga e'tibor berib qo'yasiz. Ya'ni biz hozirga kiritgan ma'lumotlarimiz chiqishi kerak shu joyda. Bu yerda tekshirib qo'yasiz. Agar mabodo manzilingiz qayerdadir noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, mana bu redaktirova tugmasini bosib, to'g'rilab qo'yishingiz mumkin. Manzilni kiritib to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, bu yerga tegmaymiz. Endi keyingisi mana bu sponsor oplatiga kelsak do'stlar, bu yerda yana to'lov turini tanlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda 3 xil to'lov turi mavjud. Birinchisi Visa karta orqali, ikkinchisi Kiwi kashelov orqali, uchinchisi WebMoney. Agar sizda Visa karta bo'ladigan bo'lsa, o'zingizning Visa kartangizda ma'lumotlarni kiritasiz mana bu joyga. Agar Kiwi bo'ladigan bo'lsa, Kiwi raqamingizni, agar WebMoney bo'ladigan bo'lsa, WebMoney'ni tanlaysiz. Xo'sh, bu yerdan o'zingizga qulay bo'lgan to'lov turini tanlaysiz. Men bu yerdan ko'proq Kiwi orqali to'lov qilaman. Shuning uchun men Kiwi manzilimni kiritaman do'stlar. Xo'sh, bu yerga men o'zimnikini kiritaman. Siz ham o'zingiznikini kiritishingiz kerak bo'ladi. Va shundan so'ng bu yerdan patvirditni bosamiz. Xo'sh, patvirditni bosganimizdan so'ng mana bu o'ng tarafda endi bu tovarimizni narxi umumiy to'lov qilishimiz kerak bo'lgan narxini ko'rsatib beradi. Mana bu yerda 1 dollar 98 sent to'lashimiz kerak. Xo'sh, bu yerdan biz affirmit zakazni bosamiz. Va shundan so'ng biz avtomatik tarzda biz to'lov qiladigan saytimizga o'tib ketamiz. Agar siz Visa kartani to'ldiradigan bo'lsangiz, Visa karta saytiga o'tasiz. Agar Kiwi kashalogingizni kiritadigan bo'lsangiz, mana shunday tarzda Kiwi saytiga o'tib ketasiz do'stlar. Xo'sh, endi bu yerga men o'zimni Kiwi manzillarimni va parollarimni kiritganimdan so'ng bu avtomatik tarzda o'zimga kerakli pulni yechib oladi. Ya'ni o'zimiz kiritgan manzildan. To'lov qilib bo'lganingizdan so'ng saytga qaytamiz va bu yerdan Moy profil degan joyga kirishimiz kerak bo'ladi. Moy profil va Moy zakaz degan joyga kiramiz va bu yerda mana hozirgi zakaz qilgan tovarimiz mana bu joyda chiqib keladi, ya'ni Moy zakaz degan joyida. Xo'sh, bu yerda men hozir hali pulni to'lamadim, shuning uchun bu yerda aplatit sechasida chiqib turibdi, ya'ni bu yerda to'lovni kutmoqda. Xo'sh, siz tovarga to'lov qilib bo'lganingizdan so'ng bu yerda mana bu yerda sanashni boshlaydi. Mana bu ajdatsiya platoj degan joyini o'rnida sizda sanoq ketadi. Ya'ni bu yerda 60 kun sanashni boshlaydi. Ya'ni sizga 60 kun ichida tovar yetib kelmasa, siz bu to'lagan pulingizni qaytarib olishingiz mumkin. Yana xavotir olmang, bu sayt 100% ishonchli. Mabodo sizga zakaz qilgan tovaringiz kelmaydigan bo'lsa, bu saytdan spor ochib qaytarib olishingiz mumkin bu yerdan kiritgan pulingizni. Xo'sh, endi siz bu yog'iga qiladigan ishingiz faqat sabr qilishingiz kerak bo'ladi. Bu 1 oydan 2 oygacha vaqt olishi mumkin do'stlar. Bu saytda shunaqa vaqtda keladi do'stlar. Zakaz qilgan narsangiz. Chunki siz besplatni dastavkani tanlagansiz va shuning uchun besplatni dastavkada vaqti juda ham ko'pgina bo'ladi. Ya'ni 1 oy, 2 oy vaqt oladi olib kelish uchun.
Balkim obatingiz kelsa 10 kunda yoki 20 kunda ham kelib qolishi mumkin. Menga o'rtacha 20 kun va bir oy atrofida keladi agar men bu saytdan zakaz qiladigan bo'lsam. Shuning uchun do'stlar bemalol sabr qilib bu yog'iga kutib tursangiz o'zingiz sizga pochtangizdan telefon qilishadi va sizni pochtangiz yetib kelgani haqida xabar berishadi. Shuning uchun asosiysi siz adreslarni, manzillarni va pochta indeksini to'g'ri kiritsangiz bo'ldi do'stlar. Xo'sh do'stlar, men hozir o'zimni AliExpressdagi original profilimga qaytib ko'rsataman sizlarga yana bir narsani. Xo'sh, bu yerda men oldinga zakaz qilgan tovarlarimni ko'rsatib o'taman. Xo'sh, bu yerda men juda ham ko'pgina tovarlarni zakaz qilganman, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, siz ham zakaz qilganingizdan so'ng mana shunday bir nechta ma'lumotlarni ko'rib tursangiz bo'ladi. Ya'ni buyurtma qilgan mahsulotingizni qayerga yetib kelgani, qayerga jo'natganlarini kuzatib turishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu yerda men eski zakaz qilganlarimdan misol tariqasida ko'rsatib beraman. Xo'sh, bu yerda siz o'zingizning profilingizda moy zakaz degan bo'limiga kirganingizdan so'ng siz zakaz qilgan mahsulot chiqib turadi, ya'ni mana shunday tarzda. Va bu yerdan biz podrobniy degan tugmaga bosamiz. Va kirganingizdan so'ng bu yerda sizni tovaringiz haqida ma'lumotlarni chiqarib beradi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda status zavesheno turibdi menda, chunki bu men zakaz qilgan tovar уже yetib kelib, men tasdiqlab bo'lganman. Sizda bu yerda оформление заказа deb mana bu yerda kun sanayotgan bo'ladi. Ya'ni shu kun davomida sizga tovaringiz yetkazilishiga garantiya beradi do'stlar. Va shu joyda do'stlar, mana bu подробности degan joyga qaradigan bo'lsangiz, sizning tovaringiz qayerga yetib kelganda mana bu joydan ko'rib tursangiz bo'ladi agar ruschaga tushunadigan bo'lsangiz. Bu unchalik ham muhim emas, xullas sizga tovaringiz jo'natib yuboriladi. Shunday qilib do'stlar, bu video sizlarga albatta foydali bo'ldi degan umiddaman va albatta sizlar ham endi internetdan turib xohlagan narsalaringizni shu saytdan zakaz qilishingiz mumkin do'stlar. Shunday qilib do'stlar, mabodo sizda haligacha like va podpiska tugmalari bosilmagan bo'lsa, albatta hoziroq bosib qo'yishingiz mumkin va albatta kommentariyada fikr va mulohazalaringizni yoki savollaringiz bo'lsa, savollaringizni yozib qoldirsangiz, men qo'ldan kelgancha javob berib chiqishga harakat qilaman do'stlar. Shunday qilib endi keyingi videolarimiz uzoqqa cho'zilmasdan tezda chiqadi degan umiddaman va keyingi videoroliklarda ko'rishguncha chao deb qolaman do'stlar.